Assalomu alaykum. Agroteplitsa olami. Barchangizga xayrli kun. Xayrli kun. Ishlaringizda omad. Bugungi mavzumiz xabaringiz bor. Buxoro viloyatida kechki payt keskin havoni sovuqlashgan sababli teplitsani mana yopishga majbur bo'ldim. Kunduz kuni xabaringiz bor. Issiq. Kunduz kuni 25'ten hoş gitmezsek uçun sizlerden iltimos kılıp sorardım. Setkelanı tentlanı yapışını tavsiye kılaman 25'ten hoş gitmezsek gerek. Sebabı azmasla iptan asan kursa tamam. Bor kursa tamam. Ana rohu. Mana xabaringiz bor, qayta gullash. Mana bunaqa qayta gullash bo'lyapti. Sizlarda ham bo'lishi mumkin. Bizda mana qayta gullash. Mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, qayta gullayapti. Hosili bo'lgan bo'lsa ham mana qayta gullayapti. Hosillari bor mana. Hosillari bor. O'ziga yarasha mana. Hosillari bor buni. Mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Gullab so'layapti. Obreskani to'g'ri bo'lganidan ham dalolat beradi. Aytmoqchi bo'lganim, hozirgi paytda hech qanaqa o'g'it ham hech narsa berib bo'lmaydi. Sababi limon uyg'otib qo'yadi va atroska çıkaradı. Atroskadan bozmanla görüyorsunuz. Atroska yok. Atroska çıkaradı. Atroska çıkargandan keyin hudojnik tushadi ve bunu evaziga kasallıkla kelip çıkadı hudojnikdan. Trips çakadı. Okbaş şakiladı. Ну, xullas kalom limonni yana zararli, zarar kunandalarga yuliqtiramiz. Mana masalan, ashna chiqqan, mana bitta ikkita bor. Mana bilasizlar, bitta ikkita so'z isbot uchun qoldiraman. Mana shuni olib tashlaysizlar. Olib tashlaysizlar. Mana masalan, mana yerda chiqibdi. Mana. Olib tashlaymiz, limon abriski. Yani bunu optaşamadım çünkü ona ne oldu bu? Ona ne oldu bu yani uçun? Optaşıyor muyum? Koladı bu. Mana şimdi optaş koladılar. Mana itibar besleyiciler takip ediyor mana. Biyogomis bir çıkama. Mana. Mana biyogomis. Mana takip ediyor biyogomis. Mana biyogomis tane geldi bir şey. Buladı. 1 kilogram 1 kilogramla biyogomis bir çıkama. Harbiden kuşat takip ediyor. Bunu ko'rsatishim mumkin boshqalarda ham. Mana bu yerda ham e'tibor bersangiz, mana biyogomis. Mana. Chist biyogomis berganmi? Tagiga. Mana qayerda kovlasam, mana biyogomis chiqadi. Mana hosillari, hosillari juda ham zo'r bo'lib turibdi. Demoqchi bo'lganim hozir hech qanaqa obreska 16 oktyabrgacha 20 oktyabrgacha hech qanaqa obreska, hech qanaqa o'g'it, hech qanaqa preparat, hech qanaqa ximikat. Hozir xudojnik bo'lsa ham hech qanaqa ximikat berilmaydi. B58, Vertimix, Kara qaysini aytgan bo'lsam, hozirgi paytda apellyatsiya payti hech qaysini berilmaydi. Chunki hosilliga ta'sir qiladi. Chunki buni inson tanovul qiladi. Ximikatga boy bo'lgan. Уже barchangizga mana уже bozorga chiqa, pashti bozorga chiqadigan darajaga уже mana уже kattalashib bo'lgan. Ko'rib turibsizlar. Endi bunga hech qanaqa o'g'it berolmaymiz. Faqatgina go'ngdan tayyorlangan sharbat beriladi. Xabaringiz bor, hozir men go'ng tayyorlayapman. Go'ngdan sharbat tayyorlayapman. Har kunligini retsept qilib
10 litreden su bu solu göre yapman. Uje 10. gün yetip oldu. Maslaga hozir o'shandan video lavha qilaman. Hozir regionlarga qarab uje salqin tushgan kechqurun. Uje 7-8-10 daraja bo'lyapti kechqurun. Sovuq bo'lyapti uje. Buxoroda bizda Peshk tumanida uje salqinlashgan sababli mana plyonkalarni yopib, faqat portichkalarni ochib qo'yganman. Ikki tomonga portichka ochib qolganini yopganman. Yon tomonlarda ham mana portichka bor. Yon tomonlarni ham hozir ochishimga sabab bo'lmayapti. Sababi manda issiqlik darajasi mana bu yerda ko'rsangizlar mana portichka bor manda. Shu tomonda portichka bor. Mana portichkani ko'ryapsizlar. Mana hozir portichkani ham yopib qo'yganman. Mana bu yerda ham ko'rinsa kerak portichkalar bor. Mana limonlarni umumiy ko'rinishi biror marta ham ko'rsatmaganman. Limonlar umumiy ko'rinishini mana o'rtada bir qator, chetda bir qator, mana bu chetda bir qator umumiy uchoshga tegilgan limonlar chiroyli abressiya qilingan o'tgan yil, bu yilda yana inshaalloh qilamiz. Mana bu tomonda shu yil ekilgan supermerlar mana shu tomonda, mana bu tomonda ham supermerlar. Bromatali umumiy ko'rinishini tepasi ham ko'rsatgan yo'q edim. O'zi menda kichkinagina 3 sotib, lekin 55 tup ko'chatim bor, limon ko'chatim bor. Sizlar bilan bir ko'rsatgim keldi. Mutaxassisligim bilan ustozlarni ko'rsatmalari o'zim mutaxassisligim bilan mashg'ulotga keltirdim. Inshaalloh yo'g'i ham yaxshi bo'ladi. Mana o'tini tozalash ishlari olib boryapti. Mana bu tomonda o'tlar уже olingan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yana shu yerda qo'shimcha qilib aytaman. O't o'sgani limon uchun hech qanday zarari yo'q. Oziqani olib qo'yadi, bo'sha qilib qo'yadi degan gaplar emas, bekor. Mana o'tlar olingan. Mana shu yerdan уже olib borish boshlanyapti. Bu yo'g'ini olgan. Gapim o'zi chala qolib ketdi. Hozir hech qanaqa o'g'it berilmaydi. Mana уже mana yetib уже. Limon bo'lib qolgan уже. Hammalaringizga bilaman. Bu meyir emas, bu yubiley sorti bu. Gibrid deganim. Gibrid. Mana gibrid sorti. O'sha uchun katta-katta. Mana endi hozir maslaga borib, sharbatni ko'rsataman. Aytmoqchi bo'lganim, sizlarni xabardor qilmoqchi bo'lganim, hech qanaqa o'g'it berilmaydi. Abreska ham qaychi ham tegirilmaydi limonga. Qaysidir obunachilarimiz aytdi, qaychi tegibdi o'zi. Yangi novda chiqarib, trips bilan xudojnik bosib tashladi. Mag'or bo'ldi, deyapti. Qaychini tegirgan sababi shu uchun shunday bo'lgan. Lekin stvollarni ochamiz, mana bunday stvollar ochiq bo'lsin. Mana bunday stvollar ochiq bo'lsin. Stvolda hech qanaqa hech narsa bo'lmasin. Stvolni ochish mumkin, lekin boshqa joyiga qaychi urmaymiz. Hozircha videoni boshqa joydan, ya'ni sharbatni ko'rsatishdan ko'rsatamiz. Mana o'zini aziz obunachilar, mana ko'rishlaringiz mumkin 200 litrlik bochka. Mana og'zini ochamiz. Nasi bo'lsa. Mana sharbatimiz. Endi buni qo'shamiz. Mana qo'shib oldik. Mana ko'ryapsizlar, qop qora uji. Sharbatimiz uji tayyor bo'ldi. Mana shuni ko'piklab. Mana shuni qop qora holatga keladi mana. Mana shuni ko'p qop qora holatda suv bo'lgan uji. Yana 2 kun
70 gradusga qaynagan 10 litr suv so'sam, obshiy hisobda 10 kun bo'ladi va 10 kun mana shunday aralashtirib turaman. Qarabsizki, 200 litr sharbat tayyor bo'ladi. Buni olib 50 litr suvga 10 litrini qo'shib, har birta ko'chatga 50 litrdan, ya'ni 5 paqir minimalni 2 paqirdan, ya'ni 20 litrdan solib chiqsak bo'ladi. Mana ana shunday. Mana shu 1 yilda 6-7 marta berishingiz kerak, 6-7 marta ana shunaqa sharbat. Hozir bizda o'sha 4-chi marta, ya'ni 2 marta qoldi. Dekabrgacha 2 marta. Bu 5-chisi bo'ladi. Sizlar ham berib boshlaringiz kerak. 6 marta bersangizlar 1 yilda maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni yoz oyida ko'proq beriladi. Bahor oyida ko'p beriladi. Kuz oylarida bir marta bersa ham bo'ladi. Mana shu bir marta beriladi. Va qishda o'zi yana 2 marta beramiz. Shunda 7 marta bo'ladi. 2 marta, 3 marta bersak 7 marta bo'ladi. Demak, o'sha paytda maqsadga muvofiq bo'ladi. Limon to'liq o'g'itlangan bo'ladi. Buni tarkibida kaliy, fosfor, azot bor. Azot yo'qolib qoladi. Qatib qolgan go'ngdan foydalansangizlar azot moddasi yo'qolib qoladi. Faqat fosfor bilan kaliy qoladi. Limonga hech qanday foydasi bo'lmaydi. Shuning uchun yangi go'ngdan mana shunaqa sharbat tayyorlaysizlar. Videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Podpisatsiya bo'lib qo'yamiz. Bizga like qiziqmas. Bizga hech qanaqa bundan daromad yo boshqa narsa bo'lmaydi. Bizga faqat podpisatsiya bo'lib, gruppamiz kengaytirib, ko'pchilikka foyda qilamiz. Salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.